Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sardor Raximxon boshchiligidagi Yurak Amri loyihasiga yurtboshimiz tomonidan mehr-saxovat ko'krak nishoni hamda guvohnomasi taqdim etildi. Bu haqda Sardor Raximxon o'zining Instagram sahifasida shunday izoh qoldirdi. Yurak Amri xayriya va saxovat loyihasi uchun berilgan bu yuksak e'tirof uchun yurtboshimiz rahbariyati va shaxsan yurtboshimizdan minnatdormiz. Aslida hammasi xolis Alloh uchun, ammo yurtimiz rahbarining o'zlari har bir fidoining mehnatini qadrlab, e'tibor ko'rsatayotganlari biz uchun katta baxt. Allohim yurtimizni, uning boshida turganlarni, xalqimizni panohingda asra. Xolis Alloh yo'lidagi xayrli amallarimizni bardavom qil. Bugungi taqdirlangan barcha pandemiya sharoitida jonini garovga qo'yib, go'yoki jang maydonidagi fidoi askarlardek shu diyor, shu xalq uchun matonatli xizmat qilgan barchani muborakbod etamiz. Bu aslida butun Yurak Amri loyihasining hamma a'zolariga berilgan mukofot. Hamma ehson qilgan, xizmat qilganlarga berilgan mukofot. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin.